Tufon kemani parcha parcha qilishi mumkin, ammo oddiy ipdagi tugunni yechishga kuch yetmaydi. G'azab ham shunday. Hamma narsani barbod qiladi, ammo yechim bera olmaydi. Assalomu alaykum aziz YouTube ixlosmandlari. Sizlarni yana bir bor kanalimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Aziz do'stlar, ushbu hikoyani boshlashdan oldin har galgidek sizlardan bir narsani iltimos qilib qolmoqchiman. Aziz do'stlar, agarda siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta hoziroq obuna bo'lib qo'yib, albatta ushbu video rolikni oxirigacha tomosha qilib, o'z izohlaringizni kommentariyada yozib qoldirib, albatta ushbu video rolikka bir dona like bosib qo'yishni unutmaysizlar degan umidda biz bugungi hikoyani o'qishni boshladik. Bir-birlaringga mehribon bo'linglar. Qabr toshida aynan mana shunday so'zlar yozilgan edi. O'sha kuni tun bilan tong kurashdi. Qon bilan jon talashdi. Aka bilan uka begonalashdi. Qosim ota o'limidan oldin ikki o'g'li Azimjon bilan Nozimjonni yoniga chaqirib nasihat qildi. Bolalarim, bu dunyoda sizlardan boshqa mehribonim, sizlardan bo'lak zurriyodim yo'q. Rahmatli onang bilan ikkalamiz butun umrimizni sizlarga bag'ishladik. Sizlar uchun o'zimizni o'qqa, cho'qqa, issiq sovuqqa urdik. Hozir ko'zim tirik ekan, aql va inoqsiz. Men ko'z yumganimdan keyin ham shunday bo'linki, hamma havas qilsin. Shu hovlida bola chaqalaringiz bilan inoq va totuv yashanglar. Yer ikkalangizga ham yetadi. Yer ikkalangizni ham boqadi. Agar totuv va inoq yashasangiz, onang va mening ruhim hamisha shod va sizlar bilan birgadir. Xudo ko'rsatmasa, mabodo oralaringizdan mehr-oqibat ko'tarilar ekan, ruhimiz chirqiraydi. Shuning uchun 7 o'lcha bir kesgan holda o'ylab, fikrlab ish qilinglar. Sizlarga oxirgi nasihatim shu, bolalarim. Qosim ota xotinining vafotidan 1 yil o'tmay uning orqasidan bandalikni bajo etdi. O'g'illar butun umri mehnatda o'tgan odam oxin halol va rostgo'y otalarini izzat ikrom bilan qabrga qo'yishdi. Qishloqning kattayu kichigi Qosim otaning tobutini qabristongacha qo'lma-qo'l qilib ko'tarib bordilar. Qosim ota qanday odam edi degan qattiq ovoz bilan so'ragan go'rkovga olomon bir ovozda tilla odam edi, halol va bebaho odam edi deya javob berdilar. Oradan ancha vaqtlar o'tib ketdi. Katta hovlida voyaga yetayotgan aka-ukalarning farzandlari o'rtasidagi arzimagan dilxiraliklar asta-sekin ovsinlarning mojarosiga aylandi. Ovsinlar o'rtasidagi g'idi-bidilar bolalarning o'rtasiga tushib, yoqalashishlar esa aka-ukalarning o'rtasiga sovuqchilik tushirdi. Ular bitta darvozadan chiqayotib bir-birlariga ro'baro kelishsa, teskari qarab o'tishadigan ovsinlar o'zaro bir-biriga chang solishadigan darajaga yetishdi. Natija shu darajaga yetdiki, hovli o'rtasidan devor urishadigan bo'lishdi. Tomarqa o'rtasidagi marhum ota ekkan va har bahorda nabiralarni beyinchilikka chaqiradigan katta baliq tut o'rtada talosh bo'ldi. Sanoch bo'ldi. Aka tut mening tomonimda qoladi desa, uka yo'q, tut mening tomonimda qoladi deya ujarlik qilaverdi. Qo'llarini beliga tirab tomoshabin bo'lib turgan ovsinlar esa erlarini bir-biriga gij-gijlashdan boshqasiga yaramadi. Shunda katta aka Azimjon nariroqda turgan oyboltani ola solib, unda menga ham yo'q, senga ham yo'q deya jahl bilan otasi ekkan baliq tutdiga oybolta urdi. Uka ham jahl otiga mindi. Terlab pishib tutni kesib tashlayotgan akasining qo'lidan oyboltani siltab tortib oldida bexosda akasining gardaniga tushirdi.
Hovlida qiyomat ko'pdi. Erta sahardan dodu faryodni eshitgan eli ulus Qosim otaning hovlisi tomon yugurishdi. Bo'lgan hodisani ko'rib, birov boshini ushladi, birov yoqasini, birov qo'l siltab, birov yordamga yugurdi. 2 kun shifoxonada hushsiz yotgan akaga shifokorlar ham yordam bera olmadilar. Shifokorlar ham jon ato eta olmadilar. O'rtada bitta jon nobud bo'ldi. Azimjon ko'p qon yo'qotganligi bois qaytib o'ziga ham, xushiga ham kelmadi. Uni otasi yoniga chaqira oldi. Azimjon yaqinlariga biror so'z deya olmay, ota vasiyatini bajara olmay otasining yoniga ravona bo'ldi. Nozimjon hibsga olindi. Ovsinlar to'l qoldilar. Farzandlar tirik yetim bo'ldilar. Zurriyotlar suyanchiqsiz qoldilar. Xurlab qolgan hovli o'rtasidagi devor qaddini ko'tara olmay yiqildi. Tanasi yarim chopilgan xarili shig'il meva solib bolalarning og'zini bolga belaydigan kallaklangan baliq tut shu qaytib meva kirmadi. Qaytib meva solmadi. Shu qaytib o'smadi. Yashnamadi, gurkiramadi. Boshqa daraxtlar ham go'yo arazlagandek sarg'ayib sula boshladi. Hovlidan nur kundoshlardan putur ketgani uchun, marhumlarning ruhi chirqiragani uchun hovlini faiz barokatga nurga burkiragan marhumlarning ruhi bu yerni tark etdi. Aziz do'stlar, ushbu hikoyamiz albatta sizga yoqqan bo'lsa, do'stlaringizga ham ulashishni unutmang. Video rolik rivoji uchun, yordamingiz uchun Alloh sizdan rozi bo'lsin.